Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan juda ham chiroyli, mazali, yoz mavsumiga juda ham mos bo'lgan nakrushka tayyorlaymiz. Eng birinchi kattaroq idishimizga ozgina tuz solib, 200 g go'shtimizni solamiz va qaynatishga qo'yib qo'yamiz. Qaynab chiqqanda ko'piklarni olib tashlaymiz va past olovda yaxshilab pishirib olishimiz kerak bo'ladi. Xohlasangiz sabzi yoki piyoz solib qaynatishingiz mumkin. Sho'rvasi hali bizga kerak bo'ladi. Qaynatilgan tuxum va kartoshka bodring kerak bo'ladi. Tuxumni archilash oson yo'lini ko'rsatib beraman. Buning uchun oddiy stakanni olib, tuxumni solamiz va qo'limiz bilan yaxshilab chayqab stakanga uramiz. Shunda juda ham oson archilanadi va butun archilanadi. Albatta siz ham sinab ko'ring, juda yaxshi usul ekan. Men ko'p marta sinab ko'rdim. Juda ham tez va oson archilanadi. Mana endi qolgan mahsulotlarimizni ham tayyorlab olamiz va to'g'rashni boshlasak bo'ladi. Qaynatilgan kartoshkani olamiz, mayda qilib kubik shaklida to'g'rab olamiz. Juda ham katta bo'lib ketmasin, maydaroq bo'lsa chiroyli chiqadi. Tuxumimizni ham xuddi shu shaklda to'g'rab olamiz. Bir xil kattalikda to'g'rasa chiroyli chiqadi. Kanalimizda yangi bo'lsanglar, kanalimizga a'zo bo'lishi, video ma'qul kelsa like bosishni unutmanglar. Siz bu bilan kanalimiz rivoji uchun o'zingizni katta hissangiz qo'shgan bo'lasiz va yangi videolardan birinchilardan bo'lib xabar topasiz. Bodringni archilab to'g'rab oldim, chunki po'sti ozgina qattiqroq ekan. Go'shtimiz ham pishib chiqdi va go'shtni ham xuddi shunaqa qilib qolgan mahsulotlar singari to'g'rab olamiz. Akrushkani yana boshqa usulda ham tayyorlab ko'rsatgan videoyim bor. Opisaniyaga ssilkasini tashlab qo'yaman. Xohlasangiz ko'rishingiz mumkin. Ko'katlardan ukrop ozgina ishlatdim. Xohishga qarab ukrop kashnit ishlatishingiz mumkin. Uni ham mayda qilib to'g'rab olamiz. Endi terishni boshlaymiz. Barcha mahsulotlarimizni idishimizga solib olamiz. Birinchi ketilikda hamma mahsulotlar teng miqdorda qo'shilsa juda ham chiroyli chiqadi. Mana barcha mahsulotlarni solib olganimizdan keyin muzdek yarim litrda qattiq soldim. Xohlasangiz ozgina suzma solishingiz mumkin o'rniga. Go'sht qaynatgan suvimizdan, bulyonimizdan yarim litr soldim. U ham muzdek holatda solinadi, issiqligida sol bo'lmaydi. Oxirida tabga ko'ra tuz solib, xolodilnikka 1-1 yarim soatga qo'yib qo'yamiz. Muzdek holatda bo'lishi kerak. Dasturxonga tortishdan oldin muzdek holatda tortiladi. Mana endi idishimizga suzib dasturxonga tortishimiz mumkin. Juda ham mazali, oson tayyorlanadigan usul. Albatta tayyorlab ko'ring, yaqinlaringizga, ayniqsa hozirgi vaqtlarda juda ham ma'qul keladi. Videoni oxirigacha kuzatib, biz bilan birga qolganingiz uchun katta rahmat. Keyingi videolargacha salomat bo'ling.